Sherzodbekning ehsonlarini tarqatib boshladik ro'za oyida bir shunday mayli. Ikkinchi paketimiz ham ketdi ana egasina. Sherzodbek, yine ehsoningizni berdik. Bu yan opkamiz shu maktabda уборщица misiz? Уборщица bo'lib ishlaydilar. Ayting, nima desangiz. Xudoyim mendan birine mingni bergay, Xudoyim ava. Shu ro'za oyida eng orzuyim to'lasi bo'lsa, ro'yobga chiqib, Xudoyim. Iloyim, ro'zalarni yaxshi kutib oling. Ava ro'za. Sog' bo'ling. Sizlar ham yaxshi kutib oling. Endi hozir bu yerda o'zi aytilgan ishchilarimiz bor, уборщик, дворник lar hozir kelib olib ketadilar. Endi shu maktabda faoliyat olib borayotgan kam ta'minlangan ro'yxatdan turadigan ishchilarimizga beramiz hozir. Endi ko'pchilik videoga tushishni o'zlarini joiz bilmaydi, shuning uchun men paketlarni ko'rsatib turibman. Hozir beramiz shularni. Tushchakin tushiramiz, tushmajaki yo'q. Paketlarni egalarini topshiratirmiz. Xudo xohlasa, ro'za Ramazon oyida kechda iftorlikda yeydilar. Yon taraf. Ena. Rahmat, rahmat. Bergan odam ishlarni rivoj. Niyat. Ro'zada yeysizlar iftorlikda. Allah bereketini bersin, topgan chiqqan o'zi. Ana kam bo'lmang hech qachon. Ko'rib tursin, birga borasiz. Keldik. Siz yaxshimisiz? Endi o'chib turingda, qaytadan olasiz. Tayyor. 1 million berdilar. Alın. Ro'zayda yine siz meyvelar ham berdi. Duo etib qo'yasiz. Yuring, endi bir uyingizni ko'radi. Uylari chiroyli. Necha yil oldi qurasiz bu uyni? Hayırlısı ötesi varlık bana. Ne? Tayrani uyine geldik yine Sherzodbek. Topshirdik yine, bolalar bor ekan. Salom, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Sen? Kambag'allik reyestrida durmaysizlarmi? Bu yan yine farzandingiz ekan. Ul o'g'limizmi bu yan? Ama Ya ikkinchi guruhdan giranding. Nima bo'lgan bu yana? şu ayaklı kelte 9 santim. Hı Yürüp Hı. Yerden verdiler. İnan yok da bize şu yer berişi gereken lan ben onu vermedim. Aqliy tomondan yaxshi nami? Yok. Rivojlangan? Aqliy tomondan ham pastroq, ang? Ha. Güzellik. Ha, tushundim. Hı. Ne ama Yine qarangan bo'lib ketdi, hali tarqatib bo'lmadik. Ertang qolganini Xonqa tuman nizom hokimine berib beraman. Tarqatadi o'zi qolganini. Hozir yine yurak больница keldim, shu yerda kasallarga beraman. Meni o'sha kelgan do'konimizdan yordam sizlarga. Dilrabo, men bolam hayitlik. Hammangizga shu ro'za Ramazon oyida hammangiz ishlaringiz bitib, sen ham sog'ayib ketib, shu ham net yurgiysan. Sog' salomat bo'lib ishlab yurgiysan. O'g'iljon, sen ham bolam. Yaxshi. Yine больница dan chiqib Jinga o'z mahallasına bordim. Hali hammasini videolarini taxliman ko'rasizlar, hammaga tarqatildi. Hozir Xonqa tumanini mas'ulini kutib turibman. Hozir mashinada keladi, ular ham berib beraman hozir. Ertan tarqatadilar. Kam ta'minlanganlari bor, ular ham o'tgan safar 7000 qolgan. Shuning uchun hozir ular mashinada kelayotir, berib beraman. Xudo xohlasa, ertang egalarina yetib boradi. Так что Don Carlosni bergan hamma omonati o'z egalarina yetib bordi. Men hali o'zini ham Sherzodni tashiyman. Bergan 1 million ehsonini ham berdik. Hammasini egalarina berdik. Hammasidan Sherzodbek juda bir yaxshi duolar oldi. Shu o'rinda men ham sherik bo'lib qoldim bu savobli ishlarinda. Xudoyim bizani hammamizni shu ro'za Ramazon oyida ro'za tutmasamda ehsonlarimizni qabul etsin. Allohim ko'nglimizni, qalbimizni toza etganligi uchun ming bor shukur etishim kerak ekan. Men o'zimni hozir shunday deb bir his etib o'tiribman. Har narsadan kir axtarib, har narsadan bir nima deydi, yomonlik izlaydigan odamlarga men faqatgina insof tilayman. Mana soat уже 8:38, halam uyima bormadim. Farzandlarim meni kutib o'tiribdi, opa qachon kelasiz deb. Lekin men shu birovni bergan omonatini o'zini egalarini yetirmayincha meni to'g'risi ko'nglima tushib turgani yo'q. Judayam xursandman. O'z jannatimni kasrini sekin-sekin qurayotganimga shukur etaman.